farzandlari to'xtamasdan uni yoniga chaqirishar ekan. ammo u men ota yurtimdan ketmayman shu yerda tug'ildim shu yerda o'laman deya oyoq tirarmish bir qulog'i fattohda ikkinchi qulog'i Naryoqdagi ayol aytayotgan qo'shiqda bo'lgan farhod bu qo'shiqni kuylayotgan kim bo'ldi deb so'radi fattoh yuzboshining kenja qizi dedi anqaradagi opasi uni olib ketib maktabda o'qitdi qismatda anqarada turmushga chiqadigan bo'lib turgandi biroq qiz ham otasi kabi o'jar chiqdi bir necha yil oldin onasi o'lgach men keksa otamni tashlab qo'ymayman nima yuqori sazanda yolg'izlikda o'lib ketsinmi deb oyoq tiradi Oyisha ko'p yaxshi qiz xotinim bilan dugona tez tez bordi keldi qilib turishadi yaxshiyam u bor ekan bo'lmasa biznikini bu yerda tutib turish uchun bilmadim nima qilishim kerak edi daraxtlar orasidan qizil ko'ylakli bir juvon biz tomonga chopib kelayotganini ko'rdik va faqat yuzini ko'rgachgina u fattohning xotini ekanini bildik ma'lum bo'ldiki bugun u ham bu yerga kelgan va biz uchun buzovodagi amaldorlarning uylarida bo'lgan edik choy ziyofat tayyorlagan katta shahar va qasabalarda askarlik qilgan onaduli bolalari hech narsa tushunmaganday va har narsadan begona begonasiraganday ko'ringaniga qaramay bu yuqori sazan kabi kimsasiz tog'larga nimalar olib kelganligini bilaman ko'p joylarda siyosatchilar va rahbarlarning mamlakatni madaniyat yo'liga buramiz deya maqtangan narsalari asosan shulardan iborat lekin o'sha kuni yuzboshining uyida ko'rganlarimiz bularning hammasidan ham o'tib ham tushdi yuzboshi beshiktosh va yulduzdagi askarligidan yosh bolalar chizgan rasmlarga o'xshash sodda ibtidoiy saroy karikaturasini olib kelgan bog'ning oldida quyi sazanning 50-60 metrli asfalt yo'li kabi 2-3 metrli devor o'rtasiga sim bilan mahkamlangan ikki tabaqali va o'ymakor eshik ichkarida ikki chetiga taflonga o'xshash pakana daraxtlar ekilgan tosh yo'lka yo'lkaning har ikki tomonida yulduz shaklidagi gulzorlar yo'lka oxiridagi va uy oldidagi maydonchada qamishdan to'qilgan ikkita orom kursi bir divan va yanada go'zali bularning oldida ichida oy yulduzli bayroqli shippak kattaligidagi kemacha suzgan kichik hovuz nihoyat uy oldidagi bostirmaning zinapoyasi biz daraxtzor yo'lka o'rtasiga endigina kelgan ham edikki zinapoya ustida qat ko'targan hamma yog'ini chirmovuq qoplagan ikki oq ustun o'rtasida zarrin pagon va uqali qora forma kiygan zarrin kamar va uzun egri qilich taqqan novcha keksa ko'rindi yasama oyog'iga yordam uchun alohida yug'on hassas ham bor zinapoyadan tushayotganida orqasidan kelayotgan ikki ayol ikki tomonidan qo'ltiqlab olishdi shunda u yon tomondan tushayotgan quyosh nurlari ostida yanada yaltiragan pagonlari va soqoli bilan haqiqatan ham podshohga o'xshab ko'rindi xuddi tush ko'rayotgandaymiz Murodbi bir tomondan kulib yubormaslik uchun lablarini qimtib olgan ikkinchi tomondan ko'zlari yoshlangan edi ulardan kulgusini mendan ko'z yoshlarini yashirishga urinib "Ey xudoyim ey bu qabul marosimining hech bir kamchiligi yo'q-ku. bu qanday bo'ldi umar dedi yuzbosh ham bu yerda laylak o'g'illari singari butun boshli bir saltanat qurgan ekanda yana buning ustiga ularnikidan zamonaviyroq abdulhamid saltanati bechoraning yuqori sazanga nega bu qadar yopishib olganining sababini endi tushundim chunki bu yerda musiqa yetishmaydi da boyaqish bu tog' boshida balki butun umr mana shu ulug' kunni kutib yashagandir bugun eshik og'alik vazifasi Zainabga yuklatildi u bugun uchun jaranglaydigan sandig'idan nimalar topmagan deysiz shokilali hilpiragan kashtali va burmali qizil ipak ko'ylak ustida sariq gullari bo'lgan oq etak men dengiz bo'yidagi shaharlarda kam bo'lganman istiqlol urushida qismim bilan mersinga borgan tunda bir ko'chadan to'satdan ochiq dengizga chiqqanimni hech unutmayman o'sha lahzadan men shunday qattiq ta'sirlandimki qachon qorong'i tog'larda tuman qoplagan dovonlarda siqilib ketsam o'sha tumanli dengizni ko'rgandek bo'laman uning mag'orli hidi dimog'imga urilgandek bo'ladi hozir ham bu taassurot ko'z oldimda gavdalangan quvonchdan o'zini qo'yarga joy topmay oldimizda chopib ketayotgan bolaga o'xshash bola tabiatlik kichkinagina ayol xuddi qumloq sohilda yugurayotgandek ko'ylaklarining etagini dengiz shamolida hilpiratib uchayotgandek bo'lib ko'rinar edi quvonch uni bugun naqadar o'zgartirib yuborgan edi ko'zlari va dudoqlarida bilinar bilinmas bo'yoq ham bor biroq menga dengiz sog'inchini bulardan ham ko'proq eslatgan narsa zaynabning bo'ynidagi dengiz chig'anoqlaridan tizilgan sadaf zevigardon edi yuzboshi bizni maydon o'rtasida qarshiladi men unga tantanali harbiy salom berdim murodbey kulib yubormaslik uchun esnayotgandek qo'li bilan og'zini yopdi Yuz boshi hayajondan soqoli titrab meni quchdi xush kelibsizlar safo kelibsizlar deya yuz ko'zimdan o'pdi bechora hurmatimiz uchun bugun soqolini ham bo'yatgan hali qurib ulgurmagan soqolining bo'yog'i yuzimga ham yuqdi fattoh pinxona kulardi yuzboshi murodbeyning qo'lini siqar va hol ahvol so'rashar so'rasharkan farhod ro'molchasi bilan yanoqlarimni artib qulog'imga bu etik moyi shekilli artgan bilan ketmayapti dedi mening ham kulgim qistayotgan edi ammo yuzboshi marosimni bitirganidan keyin yuragim orziqib ketyapti yig'idan o'zimni zo'rg'a tutib turibman dediyu hey yo'q be yo'q yig'lab yubordi har holda ancha zamon o'tib ketgani uchun bu qabul marosimida yulduz saroyidagiga qaraganda ancha yangilik bor chunki marosimda ayollar ham ishtirok etayotgan edi uqqosh afandini qo'ltiqlagan ayollarning biri boyagina no'xatchi xo'rxo'rning ashulasini kuylagan qiz narigisi toza chit ko'ylak kiygan keksa qishloq ayoli yuzboshi yana ularning yordamida zinapoyadan chiqdi bostirmadan o'tib katta ayvonga kirdik bu ayvon Zainabning mehmonxonasiga juda o'xshaydi ayvonning shipka yaqin devorlariga naqshlar tortilgan u yerdagi dengiz tasvirlangan rasmlar o'rniga bu yerda tosh bosma rasmlar osilgan lavhalarning bo'yog'i eskirib tamomila o'chib ketgan rasmlarda fes kiygan suvorilarning etak kiygan efsun askarlarini quvib qilich bilan yer parchin qilayotgani ifodalangan alasuniya jangi Atxam podsho va pastdagi yozuvi o'chib ketgani uchun ismini o'qib bo'lmagan boshqa bir soqolli possho keyin istanbul ko'prik qiz qulasi va katta masjidlar tasvirlangan fes turklarning qizil bosh kiyimi bir gardishli rasm eshik yonida teskari o'girib qo'yilgan Yuz boshining qizi rasmni bizga ko'rsatmasdan ichkariga olib ketdi Murodbek menga ko'z qisib sulton hamidning surati dedi lekin yuzboshining uyida asl ko'riladigan narsa atrofida bayroqlar bilan devorga osilgan turli tuman cholg'u asboblaridan iborat bir ko'rgazma edi ular orasida katta kichik sozlar bir surnay va bir nog'ora bor murodbey bir oz oldin bu yerda musiqa yetishmaydi deb xato qilgan edi musiqa ham bor ekan biroq asboblar birdaniga chalinishi kerak bo'lgan o'rinda biring ketin chalinardi uqqosh afandi bularning hammasini chala olishini aytdi va bizga bir nechta marsh kuyini chalib berdi kuy tamom bo'lgach murodbiy uh tortib yuzboshim alloh senga bir emas sakkiz o'n og'iz berishi kerak edi dedi shunda biz mukammal orkestrni tinglagan bo'lardik sulton hamidning musiqasini eshitish bizga ham nasib bo'lgan bo'lardi uqqosh afandi asboblarni qaytadan joyiga osar ekan bittasini o'pib boshiga qo'yishdan o'zini tiya olmadi bu uning yulduz saroyi oldida oyog'ini ot tepgandan keyin ham chalishda davom etgan karnayi edi bu unvoni bu ordeni bu zarrin pagonlari shu karnay tufayli berilgandi yuzboshi respublikani ham biladi va uning uchun duoda ammo respublika marshlarini ham juda yaxshi chalsa-da, fikri zikri yana narigi yoqda respublika siyosati ne ekanligini bilgani uchun buni davlat odami bo'lgan mehmonlari yonida ochiq so'zlashdek ehtiyotsizlikka yo'l qo'ymadi boyagina ichkariga yashirgan rasm singari ichida pinhon tutdi ayni chogda murodbey kamtarona soddalik bilan eh yuzboshi bu sulton hamid marshini ham bizga bir chalib bersang chi yoshlar ham bir eshitsinlar degan vaqtda dosh bera olmadi. kattakon burnining uchidagi xolining xuddi kokilga o'xshash bir nechta tukini tortqilagandan keyin ich iç ichdan xursand bo'layotganini yashirishga urinib qani ko'raylik esimda qolganmikan dedi bizni aldash uchun o'zini bir oz o'ylaganga soldi so'ng kuyini chala boshladi bechora marshni chalar ekan yarim yumuq ko'zlari va dir dir titragan bo'yalgan soqoli uni namozda o'tirib duo qilayotganga o'xshatib qo'ygandi mehmonxonaga kirgan zahotimiz tog'ning narigi tomonidagi minorada bir oqshom oldin yeganimizga o'xshash saqich hidi keladigan shirinlik bilan siylashgan edi lekin bunisining rangi oq patnis hijoz hamidiya temir yo'li xotiralari degan yozuv bo'lgan ikkita zarrin bardaq va shunga o'xshash mayda cho'ydalar bilan yanada to'kinroq bezatilgan edi otasi bilan birga no'xatchi xorxur operasidan parcha kuylagan oysha tamildagidek kiyingan shahar qizi edi otasining bu marosim uchun tozalanib dazmollangan zarrin uqa va tugmalari yaltiratilgan kuya yegan joylari qora ip bilan chatilgan bi-o'xshov -oh formasiga mos kiyinishi buzova katta amaldorlarining xotin qizlarinikidan farq qilmas balki ularnikidan yangiroq va ko'rkamroq edi o'zini tutishi va muomalasi ham shunday yuziga kelsak kelajakda bu yuz qaysi tomonga o'zgarishini bilib bo'lmaydi hatto ba'zi chiziqlari otasinikiga o'xshashi e'tiborga olinsa istiqbolidan bir oz qo'rqishga to'g'ri keladi biroq yoshlikning porloq ranglari kulganida va ora sira quyosh nuri tushganida tarang chehrasida ko'zga tashlanadigan jozibali jilvalar va otasining zarrin pagonlariga o'xshash qo'ng'iroq sochlariga qaraganda hozir hech qanday kamchiligi yo'q anqarada o'ziga to'q opasi bo'lgani holda u yerda birorta yosh yigitni topib sarf xarajat urush janjal kino pino xonalar, qarta o'yinlari bilan o'tadigan oq siyoklarga xos turmush qurishi mumkin bo'lgani holda bolaga o'xshash keksa otasi bilan bu boyiqush uyasiga yopishib olishi uncha tushunib bo'lmaydigan narsa edi bu yoshdagi bir oz o'qib yozgan shahar yoshlarida goho uchraydigan o'tkinchi bir ideal tutqanog'i edimi bu yo narigi aka opalari bilan kelishmovchilik natijasimi yoki o'lim yoqasida turgan otasiga chinakamiga achinishidan otasi va dengizdan chiqqan baliq singari tipirchilagan bolaga o'xshash giritlik ayol bilan yuqori sazan qoyaliklarida beriladigan konsertning ko'p davom etmasligini bilishdan tug'ilgan umri qisqa bir fidoyilikmidi bularning hammasi unga tengdosh yoshlarga xos bo'lishi mumkin men o'zimcha yanada boshqacha o'ylab turli tushunchalar yoshlarga sirachdik yopishib olishi mumkinligini yaxshi tushunaman kecha oqshomdan buyon farhod va unga o'xshash alamzada odamlardan ko'pining yuqori sazan qoyalariga sirachdik yopishgan barmoqlarini kesib olmaguncha ular bu yerdan kechmasliklariga ishonchim qat'iylashgan edi men uzoq sharqda yot amallarga qurol bo'lgani uchun qattiq jazolangan bir qabilaning yarim yovvoyi kattalari orasidan vujudi asal mo'minga o'xshash oppoq qo'lli bir qizni topgan bu qiz istanbul maktablaridan birini bitirganidan keyin qabilasi bag'riga qaytishni maqbul topganidan xabardor bo'lgan edim yuzboshining oyshasida meni hozir shubhaga solgan narsa uning yuqori sazan to'g'risida haddan ziyod jo'shqinlik va shoirona ta'birlar bilan so'zlashi va ko'zimiz tushadigan joyga tashlab qo'yilgan bir nechta romanlar bo'ldi musiqiy konsertdan so'ng yana katta shaharlarning dasturxonini eslatgan choy tortildi bizni bo'zova dasturxonlarida ham kamyob bo'lgan mevalar va boshqa narsalar bilan siylashdi xullas kalom bir soxta teatr dekoratsiyalari ichida cholg'ularimiz va hokazolarimiz bilan bir o'yinda ishtirok etayotganga o'xshardik go'yo bu damda yuqori sazandan boshqa yerdamiz ammo bir kun oldin yarim yalang'och gavdasiga osilgan to'rvasidan tikanli xo'randalarni olib ko'rsatib yovvoyi qarashlar qilib qishda bularni yeyishlarini aytgan tog' odamidagi o'zgarish hammamizni lol qoldirdi u mevalarni qo'l tegizmasdan archir uquvsizlik qilmasdan bo'laklarga bo'lib o'nggu so'lga tarqatar edi o'zi mevani shaharliklar singari nazokat bilan yer bizga salibchilar va saljuqiylar haqidagi tarixiy voqealarni hikoya qilgan oqsoqol kabi ilg'or shahar va qasabalardagi yangi hayot to'g'risida hech kutilmagan narsalarni so'zlar edi hatto oysha bilan filmlar haqida bahsu munozaraga kirishdi bular haqida gapirarkan tili talaffuzi ham endi mahalliy emas xotinining bir gapidan ta'sirlanib turmush qurishlaridan oldin marmarisda bir yoz kechasi o'zi kazarmadan zaynab esa uyidan qochib dengiz bo'yidagi bir yunon kazinosiga borganliklari raqs tushganlarini o'sha kechasi turmush qurishga qaror qilganliklarini uzundan uzoq hikoya qildi oradan bir archigan mevasini pichog'ining uchida xotinining og'ziga tutdi shu chog'da yuzboshi boshqa hunarlarini ham ko'rsatish niyatida devordan bir sozni olib zaynabdan qo'shiq aytishni iltimos qilib qoldi shunda u xotiniga qani nega nozlanasan Beylar begona emas-ku?" deganiga endi hayron bo'lmadik giritlik qiz qumloq sohil shamoli har tomonga uchrayotgandek tuyulgan ingichka va quyuq ovozda qo'shiq aytarkan farhod qulog'imning ostida og'ajon oh, aytgin narigi qiz boyagi operadan kuylasin oyog'ingga poyondoz bo'lay deya shuvirlab yalina boshladi sho'rlik farhod bu gapni men va murodbeyga 5-6 marta takrorlagandir bunaqa joyga kelishimizni va farhodning yuzboshining qiziga oshiq bo'lib qolishini qayerdan bilaylik farhod bu gal har doimgidan ham ochilib sochilib ketgandi qoshig'ining yanglishib birovning bardag'iga tashlab qizni kuldirdi vaqt o'tgan sayin ovozi holati va so'zlari tobora tovlanmoqda oysha bilan so'zlasharkan qo'li hadeb chakkasiga yugurar uch kundan beri qirtishlanmagan soqoli o'z joyida turganini sezib jizg'anak bo'lardi murodbey uning oshiq bo'lib qolganini allaqachon sezgan faqat maza qilib yayrashni keyinroqqa surgan farhodga hech narsa sezdirmay kayfini buzishdan cho'chib o'tiribdi